Nurafkon chap oyoqda zarba beryapti. Mana golga aylantiradi Eldor. To'pga yaqinlashyapti. Zarbani amalga oshirdi. Judayam aniqlik. Dorbani va Abduvohid. Chalg'itishga urinyapti. Hozir. Muhabib qaytardi, qaytardi. Abduvohid. Gol kerak. O'zi ham yaxshi biladi gol kerakligini. Bu safar ham Abduvohid qandaydir shu yerda ham yutib olish muhim. Demak, zarba yo'llandi. Ashurmatov, Beranvand. Zarba aniq. Milad Muhammadiy, Abduvohid Ne'matov. Milad zarbani amalga oshiradi. Ne'matov qaytardi. Chiqdi. Mazgavoy hal qiladigan palla, so'nggi zarba bo'lishi mumkin. Urinishni amalga oshiryapti. Zarba gol! Bo'ldi. G'alaba. Yutdik.